savol men besh vaqt namoz o'qiyman ro'za tutaman va zakot beraman lekin namoz o'qiyotgan paytimda yashin tezligida har xil yomon xayollar miyamga kelib iymondan chiqib qolmadimmikin deb qo'rqib ketaman hazrat menga yordam bering nima qilay hop <Sessizlik> alloh yordam bersin hammamizga yordamni olloh beradi mana shu savolni egasi kim bo'lsa ham juda baxtiyor odam ekan nimaga <laughs> desa ibodat vaqtida ko'ngliga har xil narsalar kelishi kufr darajasiga yetadigan iymondan chiqib ketadigan holatga keladigan aytishga birovga aytib shuni manaqa bo'lyapti deyishga qo'rqadigan narsa kelishi iymonni belgisi hisoblanadi sahobalardan birlari kelib rasuli akram alayhialu vassalomga xuddi shu gapni aytganlar ey allohning rasuli ba'zi vaqtda xayollarga shunday gaplar keladiki uni aytishdan sizga qo'rqamiz deganlarida payg'ambar alayhivaaomkamauini deganlar ana shu iymonni o'zi deganlar nima degani bu bu juda nozik narsa ana shu hayolga kelayotgan kufr darajasiga yetayotgan aytishdan qo'rqib haligi odam o'zini qo'yarga joy topolmay qolayotgan holat shaytonni vasvasasi bo'ladi ruhiy tarbiya mashoyihlari aytadilarki shayton ikki toifa odamga tegish qilmaydi birinchisi shaytondan ham battar bo'lgan odamga tegish qilmaydi u o'ziniki og'aynisi u shundoq ham shaytonni sherigi bo'lib yuribdi ikkinchisi shayton ta'sir qilmaydigan darajada baquvvat iymonga ega bo'lib allohga yaqin bo'lib qolgan u shayton ming tipirchilasa ham e'tibor qilmaydi u yo'lini topib ketdi shaytonni harakati hammasi unga agar osiladigan bo'lsa behuda ketadi buni u la'nati biladi o'rtadagi odamni vasvasa qiladi bu ya'niki benamozlikdan namozga o'tdi bero'zalikdan ro'zaga o'tdi qur'on o'qiyapti tilovat qilyapti ibodat qilyapti shaytonni izidan chiqib ketyapti shaytonni sherikligidan chiqib rahmonga qarab ketyapti shunda tipirchilaydi bu buni ham ana shu eski holatda ushlab qolishga kirishadi ana shuning uchun bu iymonni belgisi deyiladi tushunarlimi shuning uchun bunaqa holat kimda yuz bersa bu ko'p bo'ladi yoshlar har haftada har oyda kelishadi oldimga manga yigit qizlar shunaqa bo'lyapmiz deyishadi ularga ham mana shu gapni aytaman man e, shu savolni egasidan xursandmanki ko'pchilikka aytilib qolyapti bu gap chunki ko'pchilik yolg'iz qolganda shivirlab so'raydigan gapda bu yaxshi xat yozib beribdi hamma eshitib olgani yaxshi yigit qizlar yangi ibodatga kirayotgan kə azizlarda mana shunaqa holat paydo bo'lsa xursand bo'lishsin yana ham ibodatga qattiq urinsin inshaalloh shaytonni nomud qilib uni izimidan chiqib baquvvat iymonga sohib bo'lib rahmonni bandalari qatoridan joy olishadi shuning uchun bunaqa holatda hech tashvishga tushmanglar har xil nimaga bormanglarda mana shu narsani juda yaxshi bilib olinglar e, termizni yaqinida hakimi termiziy degan buyuk bir tasavvuf namoyandasi dafn qilinganlar shu kishini odobil muridin degan kitoblari bor man o'zimda shunaqa holat bo'lganda o'sha kishini kitobini o'qib tushunganman buni tushunarlimi bu hammada bo'ladi ko'pchilikda kichkinaligidan tarbiyalanib keti yengil o'tib ketadi bilmay qoladi o'zi lekin bir oz aqlini topgandan keyin ibodatga kirib boshlasa bu xatda kelgan holat hammada bo'ladi shuning uchun buni yaxshilik belgisi deb bilish kerak namozga ro'zaga zakotga yana avvalgidan ham yaxshiroq ixlos bilan harakat qilish kerak juda yaxshi bir natijalar bo'ladi